Assalamu alaykum, hürmetli talebeler. Benim familyam Görev Telman Temirovic. Ben pediatriya kafedrasının doçentiyim. Bugünkü sizler bilen maruzamız bolalarda oshqozon va ichak barmoq ichak yara kasalligi to'g'risida. Endi bizni o'sha maruzamizning maqsadi studentlarga asosan mana shu oshqozon yara kasalligining etiologiyasi, patogenezi kechishi va ularning diagnostikasi, klassifikatsiyasi to'g'risida, davolash usullari to'g'risida biz to'xtalib o'tamiz. Endi yara kasalligi deganda biz mana nimani tushunamiz? Birinchidan mana oshqozon yoki 12 barmoqli ichakda yarali defekt paydo bo'lishidan kechuvchi surunkali retsidivolchi kasallik hisoblanadi. Mahalliy va himoya agressiya faktorlarining muvozanati buzilishi bilan xarakterlanadi bu narsa. Bunda mana oshqozonni nimasini ko'ryapsizlar? Oshqozonni buzilishi mana epitelial qavati, eshili qavatda epitelial vorstnikalarning ko'rinishi, oshqozon turli funda qismlarini ko'rinishi va bu yerda buni etiologiyasiga keladigan bo'lsak, etiologiyasi asosan yara kasalligi polietiologik hisoblanadi. Endi bu asosan birinchi o'rinda genetik faktorlardagi asosiy omillardan biri hisoblanadi. Ya'ni genetik jihatdan oshqozon shirasining yuqori agressivligi bilan ketishi natijasida kelib chiqadi. Bu quyidagilarda namoyon bo'ladi. Birinchidan xlorid kislotaning yuqori darajadagi maksimal sekretsiyasi natijasida va qon zardobi va siydaklardagi pepsinogen 1 ning yuqori miqdoriga bog'liq bo'ladi. Bundan tashqari stimulyatsiyaga javoban gastrinning ko'p miqdorda ajralishiga bog'liq bo'ladi. Undan keyin mana ko'proq birinchi guruhli qon guruhpasi bo'lgan mansub bo'lgan odamlar yara kasalligiga ko'proq chalinadi va ularda nisbatan bu kasallik og'irroq kechadi. Endi oshqozon shirasi bilan shilliq qavatning glikoproteinlarini bosib qo'yishda mas'ul bo'lgan ABH antigenlar ishlab chiqarishning yo'qligi ham mana shu yara kasalliklariga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari bemorlarda ko'pincha human leukocytlar antigenlar, ya'ni mana shu B5, B15, B35 lar aniqlanganda bu ham yara kasalligiga olib kelishi mumkin bo'ladi. Tashqi etiologik faktorlarimiz agar ko'radigan bo'lsak, bu yerda bular asosan Helicobacter pylori hisoblanadi. Ya'ni bu yara kasalligining eng ko'p uchraydigan 99.9% holatida uchrab, eradikatsiyadan so'ng duodenal yaralarning 5%ida retsidiv kuzatilishi mumkin. Biroq yara kasalligini biz to'g'ridan to'g'ri sababchisi Helicobacter pylori hisoblab ishimiz noto'g'ri bo'ladi, chunki yara kasalligi epidemiologik xarakterga ega emas. Shuning uchun ham buni agar biz eksperiment Helicobacter pylori bilan o'tkazadigan bo'lsak, bunda Helicobacter bilan zaharlanish surunkali gastritni chaqiradi, yara kasalligini emas. Yara kasalligini chaqiruvchi xavf omillari bor. Bular nasliy bo'lishi mumkin, alimentar bo'lishi mumkin. Ya'ni bu alimentar, ya'ni ovqat madaniyatining pastligi yoki yo'qligi, psixotravmatik stress holatlari bo'lishi mumkin, noratsional dori vositalarini qabul qilish, ya'ni o'sha yallig'lanishga qarshi preparatlar, nosteroid preparatlar, gormonal preparatlarni vositalarini qabul qilish, bolalarni erta sun'iy ovqatlantirishga o'tkazish, lyamblioz va parazitar inyeksiyalar, invaziyalar, boshdan kechirilgan ichak infeksiyalari, xalqumda surunkali infeksiya o'choqlarining bo'lishi yoki organizmda uchraydigan defitsit holatlar, bular masalan magniy, sink, vitamin A, folat, kislota, temir tanqisligi holatlari mana shu xavf omillariga kirishi mumkin bo'ladi. Mana Helicobacter pylori biz katta qilib ko'rsatilganini ko'radigan bo'lsak va bu mikroskop ostida ko'rilgan Helicobacter pylorining butun ko'paygan holatida ko'rilgan tushirilgan rasmi hisoblanadi. Helicobacter asosan gram-manfiy spora hosil qilmaydigan aerob bakteriya spirosimon formasi holatda bo'ladigan nimalarga kiradi? Bakteriyalarga kiradi. Ularning qalinligi 0.5 1 mikron bo'ladi, uzunligi esa 2.5 3.5 mikron bo'lishi mumkin.
Ular asosan monomer kirchilardan tashkil topgan noqulay sharoit vaziyat tug'ildi-ku, ular ko'plar formaga o'tadi. Asosan bakteriyalar uchun asosiy bu bakteriyalar uchun ijobiy muhit bu temperaturaning 37 gradus bo'lishi, namlikning 98% bo'lishi va muhitning pashning 4 yoki 6 ga teng bo'lishi ular nima qildi. Infeksiyaning asosiy manbai bemor odam, maymun yoki mushuk, cho'chqa bo'lishi mumkin. Yuqish yo'llari asosan suv, ovqat, xom sabzavotlar, noadekvat ishlov qilingan mahsulotlar va fekal aral yo'llar bilan yuqishi mumkin, yana oral yo'llar bilan yuqishi mumkin. Yana ular tish cho'tkasidan ham yuqishi mumkin. Undan tashqari, masalan, o'pishganda va boshqa endoskopik tekshiruvlar o'tganimizda yuqishi mumkin. Endi epidemiologiyasini ko'radigan bo'lsak, bu yerda asosan ko'proq mana Rossiya territoriyasida, Yevropa, Osiyo territoriyasi, Yevropa territoriyasi, ko'proq mana Afrika territoriyalarida uchrayapti. Kanalizatsiyasini ko'radigan bo'lsak, ular juda ham o'sha harakatchan bo'ladi. Oshqozonning antral qismiga ko'proq tropikligi bor va adgeziyalanish xususiyatiga ega bo'ladi. Yara kasalligining patogeneziga keladigan bo'lsak, bunda mana Helicobacter pylori sharoitlarida ko'radigan bo'lsak, ular shartli patogen bakteriyalar turiga mansub bo'lib, ovqat hazm qilishdagi agressiv faktorlarga nisbatan yuqori chidamlilik xususiyatiga ega bo'ladi. Endi mana Helicobacter pylori oshqozonga shilliq qavatiga kirib keldi. Shilliq qavatiga kirib kelgandan keyin epiteli hujayralarga yopishib qolishni boshlaydi va ular asosan epiteli hujayralariga o'sha joyda machinani amiakka o'zgarishiga katalizatorlik qiladi. Bu yerda ichakdagi kislotalik muhitini neytrallaydi va mana bu joyda asosan o'zicha ochak hosil qilishni boshlaydi. Mana shu joyga kelib bular ko'payishni boshlaydi va migratsiya qiladi. Infeksion markazni hosil qilgandan keyin bu yerda bu shilliq qavatni o'sha silistik nimasini oshqozonni shilliq qavatini yemirishni boshlaydi-da va epitel hujayralarining shikastlanib bo'lishi holatiga olib keladi va bu yerda yaralar paydo bo'lishiga bo'ladi. Bunda asosan oshqozon o'sha ishlab chiqariladigan fermentlar juda katta rol o'ynaydi. Masalan, ureaza oshqozon shilliq qavati uchun kuchli toksinlik xususiyatiga egaligi sababli monositlar va neytrofillar funksiyasini aktivlashtirib, yallig'lanish reaksiyasini kuchaytiradi. Mana shu natijasida esa kislotalar sekretsiyasi kuchayib, asosan erkin azot oksidlari hosil bo'lishni boshlaydi va buning natijasida qon aylanishi buzilishiga olib keladi, tomirlar spazmi kelib chiqadi va oshqozon hamda 12 barmoq ichak hujayralarining apoptoza, ya'ni o'limiga olib keladi. Bunda asosan asosiy rolni agressiya va himoya faktorlari o'ynaydi. Mana agressiya faktorlarini ko'radigan bo'lsak, bular kislota, pepsin, o't, o'sha o't safro nimasi, pankreatik fermentlar, yallig'lanish mediatorlari, Helicobacter pylori o'zi va yallig'lanishga qarshi nosteroid preparatlar kirishi mumkin. Himoya faktorlariga esa epiteliy, qon aylanish, prostaglandinlar, shilliq bikarbonat, shilliq qavat, bikarbonatlar va immunitet kiradi. Endi mana o'sha nimani biz hozir aytib o'tgan himoya faktorlari, agressiya faktorlari bular. Himoya faktorlari birgalikda ikki tomondan o'sha biri himoya agressiya faktorlarini kuchaytiradi, himoya faktorlarini susaytiradi, himoya qilishni boshlaganmi, lekin baribir agar Helicobacter pylori yerda o'sha gipotalamusdan ishlab chiqarilgan gastrointestinal gormonlar, gastrin, bombezin, somatostatin, sekretin, xolesterol, kinin, motilin, ensifikanlar ta'sirida esa u yaraga olib kelishi mumkin. Bular ikkalasi ham bular o'sha gormonlar ikkala tomonni ham, ya'ni agressiv tomonni ham himoya o'sha vositalarini ham bular ikkalasi ham kuchaytirib, bu yerda Helicobacter pylorining patogen holatiga o'tishga olib keladi. Klassifikatsiyasini ko'radigan bo'lsak, bunda joylashishiga qarab bu oshqozon yarasi bo'lishi mumkin, 12 barmoqli ichak yarasi bo'lishi mumkin, ikki tomonlama joylashishi mumkin. Bundan keyin kechishiga ko'ra
Bular birlamchi aniqlangan bo'lishi mumkin, ikkilamchi aniqlangan bo'lishi mumkin va kam retsidivlovchi, bu remissiya qachonki 3 yildan ortiq agar davom etadigan bo'lsa, bu kam retsidivlovchi deyiladi. Tez-tez retsidivlovchi remissiya 3 yildan kam, uzluksiz retsidivlovchi bular remissiya 1 yildan kam bo'lsa, uzluksiz retsidivlovchi hisoblanadi. Formasiga ko'ra esa bular asoratlangan, asoratlanmagan bo'lishi mumkin. Asoratlanganga bular asosan qon ketish, penetratsiya, perforatsiya, pilorostenoz, ferimisserit holatlari kiradi. Kislota hosil bo'lishiga ko'ra esa funksiyasi saqlangan, yuqori funksiyali va past funksiyali holatlarga bo'linadi. Bundan tashqari klinikal endoskopik stadiyalarni ko'radigan bo'lsak, biz endoskopiya qilgan paytimizda mana shu klassifikatsiya bo'yicha biz asosan baholashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bunda yangi yazlarni ko'rishimiz mumkin, yarali defekt epitelizatsiyasini boshlanishini ko'rishimiz mumkin va yarali defektning chandiqli holatini ko'rishimiz mumkin va chandiqsiz holatini ham ko'rishimiz mumkin. Klinikal endoskopik remissiya yana bu holatda biz ko'ramiz. Klassifikatsiyasida yana og'irlik darajasi bo'yicha bo'ladi. Bu yengil, o'rta og'ir, og'ir darajalarga bo'linishi mumkin. Yana turiga ko'ra bitta yara bo'lishi mumkin yoki ko'plab yaralar uchrashi mumkin. Yara diametriga ko'ra esa kichik yaralar bular 0.5 sm diametriga ega bo'ladi, o'rta yaralar bular 1 sm bo'ladi, katta yaralar esa 2.9 sm, ya'ni 3 sm bo'ladi. 3 sm'dan katta bo'ladigan yaralar esa bular ulkan yaralar hisoblanadi va bular o'shqacha qachonki oshqozonda 3 sm bo'lsa, bu oshqozon yarasi hisoblanadi. Agar 12 barmoq ichakka bo'lsa, 2 sm'dan oshiq bo'ladigan bo'lsa, bunda bu ulkan yara hisoblanadi. Endi yana klassifikatsiyasida Helicobacter pylori bilan bog'liq bo'lgan holatlar bor va Helicobacter bilan bog'lanmagan holatlar bo'ladi. Ya'ni Helicobacter pyloriga assotsiatsiyalangan, Helicobacter pylori bilan assotsiatsiyalanmagan holatlari uchrashi mumkin. Endi klinikasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, asosan bu yerda birinchi o'rinda turadi og'riq simptomi. Ya'ni agar o'sha oshqozon yarasini biz ko'radigan bo'lsak, og'riqlar asosan ertalab uzatiladi. Ya'ni ovqat degan zahoti boshlanadi oshqozon yarasi bo'lsa, bo'ladigan bo'lsa, og'riq sindromining darajasi bolaning yoshiga bog'liq bo'ladi va bola qancha kichik bo'lsa, og'riq intensivligi va davomiyligi ham shunchalik kam bo'ladi. 12 barmoqli ichak yarasi asosiy simptomi bu ham nahordagi og'riq hisoblanadi. Bular asosan ochlikda kuzatiladi. Ba'zida tunda ovqat yegandan so'ng bular og'riq bu yerda kamayadi. Simptomsiz kechishi ham mumkin, ya'ni og'riqsiz kechishi mumkin, atipik kechishi mumkin va tez progressiyalanuvchi holatlar kuzatilishi mumkin. Natijada diagnostika davolashni biz bunda agar ba'zi holatlarda kechiktirib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Klinik ko'rinishlar yosha yana bu yerda bor klassik bo'lingancha ritm, bu ochiq qolganda og'riq bo'ladi. Ovqatlanganda yengillik sezadi, yana och qolganda og'riq sezadi. Ko'pincha bu katta yoshdagi bolalar uchun xos hisoblanadi. Keyingi klinik ko'rinishlari bular dispepsik buzilishlar hisoblanadi. Bulardan jirildon qaynashi, kekirish. Kekirish nima uchun bo'ladi? Chunki oshqozon ichida bosim oshadi va kardiak sfinkter yetishmovchiligi kuzatiladi. Og'izdan noxush kelishi va qusish. Ya'ni ovqat evakuatsiyasining buzilishi natijasida ovqatning uzoq vaqt ushlanib qolishi natijasida kelib chiqadi. Yengillik keltiruvchi qusish, o'smirlarda esa vagotoniya simptomlari, ya'ni sovuq, nam qo'llar, gipergidroz, alterosteroz, arterial gipotoniyaga moyillik kuzatilishi mumkin bo'ladi. Obyektiv belgilari. Birinchidan mana biz obyektiv ko'rgan paytimizda teri qoplamalarining oqarishini ko'ramiz. Tilning qarash bilan qoplanganligini ko'ramiz. Qorinni palpatsiya qilganimizda esa epigastral va pilora yo'nalar sohalarida ba'zida kindik ustida og'riqni aniqlaymiz. Klinikasida yana aksoniy vegetativ sindrom to'g'risida biz gaplashdik. Bu klinikasi umumiy ahvoli qo'zg'alish davrida
yomonlashadi, umumiy holsizlik, kuchsizlik, ko'p terlash, ish faoliyatining pasayishi, qo'zg'aluvchanlikning kelib chiqishi, ayrim bolalarda esa kasalliklarda kuchli og'riqlar ketish kuzatiladi. Kasallikning qanaqa asoratlari bo'lishi mumkin? Qon ketish, perforatsiya, penetratsiya, perivisserit, stenoz va deformatsiya, malignizatsiya kuzatilishi mumkin. Mana oshqozon yaralarini qaraganda, bu yerda subkardial bo'limda, oshqozon burchagida, antral bo'limlarda o'sha oshqozon yaralari ko'rsatib o'tilgan. 12 barmoqli ichak yaralari. Bular yuqorida masalan qon quyqasi bilan kuzatilyapti, pastda esa oyna aksi zerkilni ko'rinishda 12 barmoqli ichak yaralari ko'rinadi. Qon ketish asosan yashirin yani oppul qon, yaqol qon ketish bilan kuzatilishi mumkin. Qon ketish paytida qusib masalan kofe quyqasimon ko'rinishda bo'ladi. Axlatda melena ko'rinishda bo'lishi mumkin. Klinikasi esa asosan yo'qotilgan qonning hajmiga bog'liq bo'ladi. Ya'ni agar qon miqdori kam miqdorda ketayotgan bo'lsa, klinik belgilar bu yerda bilinmas bo'ladi. Unda qo'shimcha tekshirishlar o'tkazish kerak bo'ladi. Agar qon kam miqdorda ketayotgan bo'lsa, lekin doimiy ketib tursa, bemorda anemiya belgilari rivojlanib keladi, umumiy holsizlik kuzatiladi. Bolalarda ayniqsa jismoniy rivojlanishdan orqada qolish kuzatiladi. Agar bolada haqiqatda o'sha kasalimizda birdan profuz qon yo'qotish kuzatilsa, bunda shok va kolaps holatlari klinikasiga kelib chiqishi mumkin bo'ladi. Qon ketishini diagnostika qilgan paytimizda bu yerda obyektiv ko'rikka e'tibor berishimiz kerak. Periferik qonlarda trombositlar, eritrositlar, gemoglobin va gematokrit ko'rsatkichlarining pasayishini kuzatamiz va retikulotsitozga olib kelishiga sabab bo'ladi. Davolash va diagnostika maqsadida esa endoskopiya qilinadi. Bunda undan tashqari yana axlat, yashirin qon, ya'ni Gregersin sinamasiga tekshirib ko'riladi. Perforatsiya bo'lganda yara qo'zg'alish davrida, ya'ni tuz va bahorda uchrab, buning sababi og'ir jismoniy mehnat, kuchliroq yuzoriqish, oshqozon ichida bosimning oshishi bo'lishi mumkin. Perforatsiyada bunda qorinda birdan qanjarsimon og'riq kuzatiladi, qorin doskasimon bo'lib shishadi, septik bulyumber, shortik bulyumber simptomi musbat bo'ladi. Jigar to'qligi yo'qolishi kuzatiladi. Bir qancha vaqtdan keyin esa peritonit belgilari rivojlanadi. Diagnostika qilgan paytimizda rentgenda biz qorin bo'shlig'idagi erkin gaz, o'roqsimon soyaning bo'lishini kuzatamiz. Bunda biz albatta buni agar aniqlaydigan bo'lsak, kasalimizni, bemorimizni albatta shifokorga yuborishimizga to'g'ri keladi. Xirurgga yuborishimizga to'g'ri keladi. Penetratsiya yara devori nekrozga uchragandan keyin u qo'shni organ va devoriga fibroz to'qima bilan o'sib kirib, o'sha organni zararlashi hisoblanadi. 12 barmoqli ichak yarasi agar bo'ladigan bo'lsa, bu oshqozon osti bezining boshchasiga penetratsiyalanadi, o't yo'llariga penetratsiyalanadi va jigarga donalar bo'ylariga penetratsiyalanadi. Agar oshqozon yarasi bo'ladigan bo'lsa, oshqozon osti bezining tanasi va kichik charog'iga penetratsiyalanadi. Penetratsiya kuzatilganda fibroz bitishmalar paydo bo'ladi. Bunda kuchli og'riq antatsidlar qabul qilingandan keyin qoladi. Diagnostika qilish uchun bizga albatta rentgen va endoskopiya kerak bo'ladi. Stenoz va deformatsiyalar, ya'ni yara kasalligining remissiya davrida chandiqli deformatsiyalanish kuzatiladi. Bunda evakuator buzilishlar va kuchli og'riqqa sabab bo'ladi. Bular asosan bunga sabab perivitreoz yallig'lanish infiltrati va spastik qisqarishlar kuzatiladi. Stenoz ikki xil bo'ladi. Ya'ni yallig'lanishli spastik va chandiqli stenozlar kuzatiladi. Diagnoz kontrast variabelgina diagnostikada aniqlanadi va bari modosining oshqozonda turib qolishi bunga sabab bo'ladi. Davolash albatta operativ bo'ladi. Endi yara kasalligini mana diagnostika qilishimizda yana bizga rentgenologik tekshirish va duodenal fibrogastroskopiya asosan yordam beradi.
aniq belgilari bular tochka simptomi aniqlanadi. Rentgen kontrastmodda bilan ko'rgan yaraning nuqsoni tashxisi qo'yiladi yerda o'sha tochka simptomda. Ya'ni bali modda deposida bo'ladi. Yallig'lanish bali kuzatiladi. Oshqozon konturlarining chandiqli deformatsiyasi kuzatiladi. Shilliq qavat burmalarining tochkaga qaragan radial konvergensiyasi kuzatilishi mumkin bo'ladi. Yana rentgenoid tekshirish va endoskopiyasida biz nisbiy belgilarni aniqlaymiz. Bunda oshqozon tonusining o'zgarishini ko'ramiz. 12 barmoqli ichaklar kontrast moddaning ushlanib qolishini ko'ramiz va shilliq qavat relyefining o'zgarishini ko'ramiz. Filaraspazm kuzatilishini kuzatishimiz mumkin. Endoskopik tekshirgan paytimizda har xil kattalikdagi yaralarni, har xil formadagi yorug'simon, og'ir, noto'g'ri shakldagi yaralarni biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda siz aslida mana yorug'simon o'sha ko'rinishlarini ko'ryapsiz. Morfologik o'zgarishlar mana ichaklar morfologik bo'lgan o'zgarishlarni ko'ryapmiz bu yerda. Bu hammasi shish, infiltrat, yaltirab turibdi. Mana bu joyda esa ichaklar mana mikrotik o'zgarishlarni ham ko'ryapmiz. Mana bu yerda esa elektrolit preparatsiyani ko'rib turibmiz. Mana ichak devorida pnevmatoz bo'lyapti mana bu yerda. Так, mana pnevmatoz bu yerda bor, bu yerda pnevmatoz bor. Mana bu yerda yarani ko'rinishini ko'ryapmiz. Endoskopiya bizga faqat diagnostika va davolash maqsadida ishlatiladi. Bunda endoskop yordamida atipik joylashgan yaralarning topish, oshqozon yara devorida joylashgan yaralarni aniqlaymiz. Ezofagogastral endoskopiyada esa hazm qilish traktining yuqori bo'limlarida zararlanish borligini aniqlaymiz. Endoskopik ko'rinishlari yara kasalligini qo'zg'algan davrda qanday bo'ladi? O'tkir yaralar, asosan oshqozon o'rniki barmoqli ichak shilliq qavatlarida kuchli yallig'lanish reaksiyasi belgilarini kuzatamiz. Bundan keyin nuqson atrofi yallig'lanish belbog'i bilan chegaralangan bo'ladi. Shilliq panda shishi va nuqson tubi fibril moddasi bilan qoplangan bo'ladi. Yara kasalligi qo'zg'algan davrda esa endoskopik ko'rinishini biz aytib o'tamiz. Mana ikkinchi davri bu epitelizatsiya boshlanish davri. Ya'ni yallig'lanish belgilari asta-sekin susayib keladi, shish va gipertoniyalar yo'qoladi. Bu yerda nuqson chegaralarini biz aniqlay olmaymiz. Fibrin moddasi kamayadi, shilliq qavatda bu burmalar yara tomonga qarab konvergatsiyalanish boshlaydi, ya'ni o'sha tomonga qarab chandiq paydo bo'lishni boshlaydi. Noto'liq remissiya fazasida esa yaraning bitishini ko'ramiz biz. Nuqson o'rnida chandiqlarning paydo bo'lishini ko'ramiz. Granulyatsion to'qimani o'sib kiradi. Chandiqlar har xil formalarda bo'lib, deformatsiyalar bo'lishini biz kuzatamiz. 4-chi fazasi bu remissiya davri, ya'ni yara nuqsonining to'liq epitelizatsiyasini ko'ramiz biz o'sha endoskopiyada va tinch nuqson simptomini ko'ramiz. Gastroduodenit simptomlarini biz aniqlab olmaymiz, ya'ni ko'rinmaydi. Oshqozonda yana bitta tekshiruv metodi bu 12 barmoqli ichakni duodenal zondlash yordamida oshqozon sekretsiyasi holati va biliar sistema holatini biz aniqlaymiz. Helicobacter pylori'ni o'sha infeksiyasini diagnostika qilganimizda biz asosan invaziv yo'llar bilan, noinvaziv yo'llar bilan biz diagnostika qilamiz. Invaziv yo'llarda bular bakteriologik, sitologik, histologik, ureaza testi va hatto ya'ni zanjir polimer zanjir reaksiyasi orqali aniqlaymiz. Ya'ni bu yerda bakteriya antigeni aniqlanadi, bakteriyani aniqlanadi, ureaza faolligini biz aniqlaymiz nomlanadi. Bundan tashqari noinvaziv metodda serologik metodda immunoglobulin G'ning qon tomchisida, qon zarrobida, so'lakda, siydikda, antitelalar yordamida axlatda pH antigenini aniqlaymiz va o'sha polimer zanjir reaksiyasida esa oshqozon shirasining so'lak tish surtmasi axlatda aniqlaymiz. Nafasda reaksiyada esa biz ammiakli testni o'tkazib tekshirib ko'ramiz. Biokimik tekshiruvlar o'tkaziladi.
Endi oshqozon va o'niki bor vaqtli ichak yara kasalligini ko'proq differensial diagnostikasi nimalar bilan o'tkaziladi? Stress genezli yaralar bilan o'tkaziladi. Bular ko'proq jismoniy yoki ruhiy jarohatlarda kuyishlar, endokrin kasalliklari oqibatida kelib chiqadi. Medikamentoz yaralar bilan o'tkazamiz. Gepatogen yaralar, ya'ni jigar sirrozi, surunkali gepatit bor bo'lgan bolalarda ko'proq oshqozonga ham yara paydo bo'lishi mumkin. Bundan tashqari pankreatogen yaralar bilan diagnostika qilamiz. Zollinger-Ellison sindromi bilan diagnostika qilamiz. Zollinger-Ellison sindromi bu gastrit ishlab chiqaruvchi o'smaning gastronomasi hisoblanadi. Ko'proq u yomon sifatli hisoblanadi, ya'ni rak o'sha oshqozon rakiga olib kelishi mumkin bo'ladi. Endokrin genezli yaralar, bular diabetik angiopatiyalar oqibatida kelib chiqadigan oshqozonda joylashadigan yaralar hisoblanadi. Davolashga keladigan bo'lsak, bu yerda kasallik asosan o'tkir davrda yotoq rejimini belgilaymiz. Parxestolni beramiz. Parxestollari 1A, 1B, 1V va 1-chi stollarni biz tavsiya qilamiz. Mexanik, termik, kimik himoyalovchi parxezni buyuramiz. Ratsiondan qattiq, sho'r, achchiq narsalarni olib tashlaymiz. Ko'proq mevalar, sabzavotlar iste'mol qilishga tavsiya qilamiz va sutkasiga 5-6 martagacha ovqatlanishni tavsiya qilib, ko'proq sut mahsulotlarini ichishni tavsiya qilamiz. Endi davolashimizning, bu yerdan davolashning maqsadi nima? Ya'ni bir yara bitishini tezlashtirish, og'riq va dispepsiyani yo'qotishimiz kerak bo'ladi. Helicobacter pyloriga esa ta'sir qilamiz, ya'ni Helicobacter eradikatsiyasiga erishishimiz kerak bo'ladi. Markaziy nerv sistemasi funksiyasini normallashtiramiz. Yara nuqsoniga bevosita mahalliy ta'sir ko'rsatamiz. Mana parxez bir to'g'risida biz ozmos aytib o'tamiz. Kasallikning birinchi haftasida tavsiya etiladi 3-7 kun sut, qaymoq, suzma, tvorog, kisel, jire, ezilgan va qaynatilgan qaynatma sho'rvalar ishlatiladi. Kasallikning ikkinchi haftasida parxez 1B beriladi. Bu 7 kun davom etadi. Mana qo'shimcha yuqoridagi aytilgan mahsulotlarga biz ozmos qo'shamiz. Go'sht, baliq, don mahsulotlaridan qaynatma bo'tqa ko'rinishda beramiz. Parxez nomer 1. Ya'ni 3-chi haftadan boshlab 3-4 oygacha parxez nomer 1 bilan ovqatlanish kerak bo'ladi. Qotgan oq bug'doy noni, suqari, sut, qaymoq, suzma, chala pishgan tuxum, bug'liq omletlar, vegetarian sho'rvalar, tovuq, baliq, bo'tqalar, sabzavot, meva sharbatlari, nordon bo'lmagan murabbo, qiyomli sufle, verishi, mevalardan tayyorlangan kisteron kompotlardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Davolashni biz dori vositalaridan ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu yerda birinchi o'rinda sedativ va uyqu chaqiruvchi dori vositalarini berishimiz kerak. Chunki biz o'sha bemorimizni ancha tinchlantirib, qachonki orom beradigan bo'lsak, biz bu yerda ancha yordam bergan bo'lamiz. Ularga mana valerian davolamasi, tinchlantiruvchi choylar, uyqu chaqiruvchi dorilar, tranquilizatorlar kiradi. Endi Maastricht konsensusi bo'yicha 2000-yil yildan yana Rossiya Federatsiyasining sog'liqni saqlash boshqarmasining nomasi bo'yicha 98-yil yilda yana kasalligini o'sha Helicobacter pylori eradikatsiyasi yo'li bilan davolash qabul qilingan. Mana shu kombinatsiyalangan terapiya bo'lib, bu birinchi va ikkinchi liniya hamrohligida olib boriladi. Birinchi liniya esa diagnoz qo'yilgan chog'dan boshlanishi kerak bo'ladi. Va eradikatsion terapiya effektini nazorat qilish uchun bir oydan keyin kontrol o'tkaziladi. Bu yerda mana endi preparatlarni men aytib o'tmayman, lekin faqatgina o'sha ishlatuvchi inhibitorlar, blokatorlar, boshqa proton nasos inhibitorlaridan foydalaniladi. H2 gistamin blokatorlaridan foydalanamiz. Disbioz oldini olish maqsadida esa probiotiklar beramiz. Va stoprotektorlardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Stoprotektorlar bular asosan plyonka hisoblovchi, ya'ni bismutning kalloid substratli preparatlari bular dinol, ventrisol va sukralfat, ya'ni alyuminiy va sulfatlangan polisaxaridning birikmasi hisoblanadi. Prostaglandinlar bular asosan bikarbonat va shilliq qavat ishlab chiqarishini kuchaytirib, mikrosirkulyatsiyani yaxshilaydi.
Motor buzulishlarida esa biz serokal va motilindan foydalanamiz. Spazmatik, ya'ni oshqozonda og'riqni qoldirish va spazm o'sha olish uchun biz noshpa, papaverin, platfilin preparatlarini berib og'riqni kamaytirishimiz mumkin bo'ladi. Qayerkabatda pilora indikatsiyasi esa asosan vismut preparatlari beriladi. Denol mana ko'rasizlar 1 kg tana vazniga 4 mg kuniga 2 mahaldan beriladi yoki 120 mg'dan 2 mahal 7 yoshgacha bo'lgan bolalarga 240 mg'dan 7 yoshdan keyingi bolalarga beriladi. Antibiotik terapiya o'tkaziladi. H2 gistamin reseptorlar blokatorlari beriladi. Selektiv M polino blokatorlardan biz tavsiya qilamiz va antatsit preparatlardan Almagel, Almagel A fosfolipid yastarlarini buyuramiz. Ahvoli ancha yaxshilangandan keyin, jarayon aktivligi pasaygandan keyin bu yerga biz fizioterapiya muolajalarini buyurishimiz mumkin bo'ladi. Bular elektrouyqu, endonazal elektroforez, elektroforez va UVC 2-3 haftadan keyin UVC boshlab beramiz va demoterapiya o'tkazamiz. Azakerit, tor applikatsiyalarini qilishimiz mumkin. Bundan tashqari va undan keyin bolalarni albatta bahor va kuz oylarida kuzatib olib borib tekshirishlardan o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Profilaktika qilish uchun biz asosan bolalarda ovqatlanish va kun tartibini rioya qilishni so'rashimiz kerak. Salbiy ta'sir qiluvchi omillarni cheklashimiz kerak. Ularga fizik, psixik, pisib ketish, sovuq qotish holatlari kiradi. Dispanserizatsiya esa bolalarni aktiv va erta aniqlash, ularni ro'yxatga olish, retsivga qarshi sistemali davo va tekshiruvlar olib borish kuzatiladi. Bular ham bahor va kuz oylarida o'tkazilishi kerak bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.